26 yoshdan oshgan bolalarga hech kim qizini bermayapti ekan hozir. Bolalar o'tirib qolyapti ekan. Ha, yigitlar ham o'tiradigan payt ketdi-ku. Qizlar esa, qizlar! Shu yerdamisizlar? Davrlaring keldi, qizlar. Endi shoshilmanglar, xo'pmi, qizlar? Bemalol o'qishlarni bitirib, diplomlarni olib, o'zlaringdan 10 yosh kichkina dadasi o'tmagan bolalarga tegib olasizlar, xo'pmi? Endi qizlarimizni davri keldi. Ayib o'zimizda, ha, o'g'il bo'lsin, o'g'il tug'masa meni kim boqadi? O'g'lim bo'lmasa ertaga bo'lmaydi. Ertaga dastur davom etish kerak. Bo'lmasa ajrashaman, boshqasiga uylanaman ahvol. Biz o'zbek ajoyib xalqda ketma-ket 3 ta 4 ta o'g'il tug'iladi-yu, любой payt tug'ilishni to'xtatish mumkin. Lekin ketma-ket qiz tug'sin bechora xotin. O'g'il tuqquncha tug'diradi-ya. Katta qizi bilan роддом da yotibdi. Nevaralari keladi ko'rgani. Bu jon tog'am tug'ilmadimi? Kutib turaylikchi, tog'aymi, xolaymi hali ko'ramiz-da. Yana qizlarga irim qilib ism qo'yishadi, keyingisi o'g'il bo'lsin deb. Qiz bolani ismini qarang, O'g'iloy. U O'g'iloydan keyin ham 3 ta.